Milodiy 5-asrda O'rta Osiyoning shimoli-sharqidan Mavronnahrning ichki viloyatlarida davlat barpo etildi. Bu davlat asoschilari asl bir qabila sifatida ko'chmanchi tarzda hayot kechirar edi. Ular hududlar aro kengayib, ittifoq tuzib, ulkan Eftalilar davlatini barpo etdilar. Va bu davlat garchi bir asr mobaynida hukmronlik qilgan bo'lsa-da, jahon tarixida o'ziga xos iz qoldirdi. Eftalilar, ularning etnik tarkibi, davlat tashkil etishlari xususida tarixiy manbalarda turli xil qarashlar mavjud. Ushbu ko'chmanchi aholi yozma manbalarda Eftal, Xaftal, Haytal degan nomlar bilan tilga olinadi. Eftalilar yoki Eftalitlar nomi bilan mashhur bo'lgan bir sulola Markaziy Osiyodagi o'sha 5-6 asrlar oralig'ida hukm surgan sulolani tushunamiz. Bu nom aslida Eftal degan so'z bir qarashda yoki Eftalit yoki Eftali deymizmi? Bizning tilimizga umuman bugungi kundagi biz bilgan atamalarga o'xshamaydiganroq bir atamada. Shuning uchun bu yoki bir boshqalar tomonidan nom berilganmi yoki o'zlari shunaqa atalganmi? Nega aynan Eftal u ma'nosi nimani bildiradi? Degan savollardan boshlasak, aslida buning asli qadimgi Oltoy yoki Turkiy tillardagi shakli ko'rinishi, mahalliy shakli Abdal bo'lgan. Abdal davlat yoki Abdal sulolasi deyish kerak degan qarashlar bor. Hozirgi kunda ham turkmanlar, o'zbeklar, umuman Turkiya xalqlari bir nechtasida Abdal degan o'sha joy nomlari, urug' nomi, aholining bir guruhining nomi Abdal deb ishlatiladi. Faqatgina yevropaliklar buni grek manbalarida Eftal deb o'zlarining tillariga moslashtirib yozganliklari uchun bizga bu o'sha nom bilan yetib keldi. Tarix adabiyotlarga shunaqa kirib ketdi. Bu davlat Turk xoqonligidan oldin yashadi. Aslida qisqa bir muddat yashaganligi uchun, ya'ni 100 yildan sal oshiqroq muddat yashaganligi uchun bu davlat hukm surganligi uchun undan yetib kelgan osori atiqalar, topilmalar, buyumlar, rasmlar, yozuvlar, kitoblar, umuman ular haqidagi ma'lumotlar Turk xoqonligi bilan solishtirganimizda birmuncha kamroq ko'rinadi. Turk xoqonligi deyarli 200 yil hukm surgan bir katta bir saltanat, yirik imperiya. Aslida Eftalilarni ham bir muddat o'sha o'z davlatchiligini cho'qqisiga chiqqan paytda hududi faqatgina O'rta Osiyoning janubiy qismlari, ya'ni O'zbekiston, Tojikiston, Turkmanistonning janubi, Sharqiy Turkiston, Afg'oniston yoki Hindistonning shimoli, Ironning shimoli, sharqiy qismi, Xuroson deymiz, mana shu katta hududni o'z ichiga olgan, ya'ni Turk xoqonligining yarimcha undan sal kamroq hududni egallagan bir yirik saltanat edi. Bu davrda umuman faqatgina o'zbek davlatchiligi deb qaramasligimiz kerak. Eftalilarni turkmanlar ham, tojiklar ham, umuman O'rta Osiyo xalqlarining ko'pchiligi o'zlarining davlatchiligini bir bosqich sifatida qaraydi. Bu uchun haqli ham, sababi Eftalilarga tegishli tarixni biz ushbu hududlarda aytib o'tgan hududlarimizda bemalol ko'ra olamiz. Ya'ni Afg'oniston tarixini yozganda yoki Shimoliy Hindiston, Kashmir, Pokiston tarixini yozganda ham albatta Eftalilar tarixini o'zlarining tarixini bir qismi sifatida qarab o'tishadi. Eftalilar haqidagi ma'lumotlar Rim, Vizantiya, Suriya, Arman, Xitoy va Fors manbalarida hamda Firdavsiyning Shohnoma asarida uchraydi. Eftalilarning kelib chiqish haqida yagona fikr mavjud emas. Ba'zi tadqiqotchilar Eftalilarni O'rta Osiyoning janubiy viloyatlarida yashovchi qadimgi mahalliy elatlardan, boshqalari esa ularni Orol oldi va Xorazmdan kelib chiqqanligini qayd qiladilar. Manbalardan yana birida Eftalilar 7 xonadondan iborat massagetlarning yetakchi urug'lardan biri sifatida bayon qilinadi. Bu Eftalilarning asli kelib chiqishi masalasi, aynan dastlab boshlang'ichda qayerda yashadi-yu, keyinchalik bu o'z davlatini qayerda qurdi degan savollar haligacha to'laqonli yechilgan emas, lekin mavjud hozirgi kitoblarda nisbatan muqimlashib qolgan fikrga ko'ra, Eftalilar o'sha Sharqiy Turkistondan, Oltoy tog'lari tomonidan ko'chib kelgan bu 5-asrning boshlarida va 6-asr atrofida bular o'rtalariga kelib o'zini nimasini yo'qotgan davlat deb qaraladi.
Eftaliler boyunca mana Koreyalik, Xitoylik olimlar ham tadqiqotlar olib boradi, hatto Yapon olimlari ham. Sabab ular Oltoy xalqlarining bir bo'lagi sifatida qarab, anchagina Yapon, Koreys izlanuvchilari juda ham ko'p kitoblar yozishyapti, maqolalar yozishyapti. Eftaliylarning chiqishini umuman rus olimlari ko'proq, masalan, Gumilyov, boshqalar, aynan Pomir tog'lari, Badaxshon tog'lari, Hindukush tog'lari oralig'ida bugungi o'sha Afg'onistonning shimoli bilan Tojikistonning janubidagi hududda paydo bo'lgan tog'liq xalq. Keyin ular ozgina kunbotarga, g'arbga siljib, Balx, Termiz atroflarini egallab, 450-yillarda davlat qurgan paytda, ya'ni 5-asrning o'rtalariga kelib o'zining davlatiga asos solgan g'acha bo'lgan bir davr ichida bular ko'proq o'sha Badaxshondagi baland yuksak tog'lar orasida yashagan tog'liq qabila deb ko'plab kitoblar yozgan, maqolalar yozgan. Unga qo'shilib bu fikrga qo'shilgan, qo'shilmagan olimlar bor edi. Bu Gumilyov aytgan fikrlar mana 70-80 yil o'tib ketdi. Boshqa bu fikrlarni to'ldiradigan yangi ma'lumotlar topildi va ularni Xitoy yozma ma'lumotlar bilan solishtirganda ularning asl kelib chiqishi shimol, mana Xitoyning shimolida Buyuk Xitoy devorining shimol qismida Turkiy, Mo'g'ul xalqlari yashagan joyda dastlab yashab, bir qismi Koreya tomonga ketadi, sharqqa ko'chib. Endi bu yerda Hunlar, ya'ni miloddan keyingi 3-asrda Hun degan buyuk bir katta xalq shimol Xitoyning shimolida yashagan, uzoq sharqda yashagan Mo'g'uliston, Oltoy, Markaziy Osiyoni egallagan bir yirik saltanat. Hunlarning bir bo'lagi, Eftal degan bir bo'lagi bir nechta Hun urug'larini o'zlari bilan olib, endi ular ham kunbotarga, faqat ular sharqiy Yevropaga emas, sharqiy Turkiston orqali Pomir, Badaxshon orqali o'sha tog' vodiylaridan, Tibetning shimolidan o'tib bugungi Uyg'ur yerlaridan o'tib, shu Pomir atroflaridan Amudaryoning yuqori havzasigacha keladi. Eftaliylar har bir bosib o'tib kelayotgan hududlarda kichik-kichik siyosiy uyushmalar tuzib, o'z qonunlari va turmush tarzini o'rnatib, o'z geografiyasini kengaytirib bordilar. Shu tariqa ular Turfon, Xotan, Qashg'ar tomonlarini ham egallagan. Keyinchalik esa Xitoy va Osiyoni bog'lovchi daralardan o'tib, Termiz atrofiga kelib o'rnashadi va ana shu yerda o'z davlatini barpo etadi. Ular o'sha Termiz atrofida mana Chag'onyon, Dinov deymiz, Shimoliy Afg'onistondagi Balx, Qunduz deymiz, shu atroflarda yoki mana Tojikistonning janubidagi hududlarda o'zlarining ilk davlatini qurib, sekin-sekin kengaya boshlaydi. Demak, Eftaliylar davlatini bir so'z bilan aytganda biz o'sha Oltoy xalqlari yoki Shimoliy Xitoyda yashagan Turkiy xalqlarining bir qismi, Hun degan qismining bir bo'lagi va yo'l-yo'lakay kelishda o'sha Sharqiy Turkistonda ayrim xalqlarni, Tibet xalqlarini o'zining tarkibiga qo'shib, ayrim urug'larni, qadimgi nima Ironiy xalqlarni ham o'zlariga qo'shib olgan bir murakkab, ko'p tarmoqli, ko'p elatli, bir ko'p tilli bir davlatga aylanib qoladi. Ya'ni tariximizda shunaqa holatlar bo'lgan. Hamma davlatlarimiz ham, hamma sulolalarimiz ham bitta madaniyat, bitta til, bitta urf-odat bo'lmagan. Ular ko'chishlar, siljishlar, boshqa joylarni egallashlar natijasida o'ziga ittifoqdosh, o'ziga bo'ysungan elatlarni, ellarni qo'shib olgandan keyin urug'larni murakkablashib boravergan. Demak, O'rta Osiyoning ko'plab xalqlari uchun bir mushtarak, yagona bir umumiy bir sulola deb qarash kerak Eftaliylarga. Demak, bu yerda Turkiy, Ironiy va Hind ananalari aralashib ketgan bir nima. Endi qarang, Eftaliylar borgan sari mana Shimoliy Hindistonni egalladi. Pokiston bugungi kunda Gandxara deymiz, Panjob deymiz yoki Kashmir, Kobul vodiysini egallab, butun Afg'oniston, Hirotgacha bo'lgan hududlarni egallaganda bir tomondan janubga, bir tomondan shimolga yoyila boshladi. Xitoy yilnomalarida Eftaliylar davlatini qo'l ostida 30 ga yaqin katta kichik hukmdorliklar bor deydi. Bu qaysi Sharqiy Turkistondagi bir 10-tacha Qashg'ar, Yorkat, Turfan, Xotan degan nimalarni ko'ramiz. Ko'cha, Qora shahr degan davlatlar. Ular bir 10-tacha. Keyin Afg'oniston, Shimoliy Hindiston degan bir nechta va bizning hudud Amudaryo Sirdaryo oralig'idagi Turkmanistondagi Marv, Toxariston, O'zbekistondagi yoki Xorazmni yoki Buxoroni, Naqshbandni qo'shsak, demak, Xitoy eldomalarida keltirilgan 30 ta katta kichik hukmdorlik deganimiz mana shular bo'lib chiqardi. Yana Eftaliylarni arablar kelganda Haytal deb aytgan, Haftal, Habdalam deb yozgan. Bilasiz, boshqa xalqlar, greklar boshqacharoq aytadi, xitoyliklar boya aytganimizdek boshqacharoq. Arablar ham o'zining til shaklidan, talaffuzidan kelib chiqib, uni Haytal deyishgan yoki Haftal degan juda ham qahramon, kurashuvchan, jangovar
katta bir davlat bo'lgan deb arablar eslab o'tadi. Garchi arablar kelgan paytda 7-asrning oxir 8-asrning boshlarida iftaliylar siyosat sahnasidan tushgan, uning o'rnini 200 yildan beri turk xoqonligi egallab kelayotgan bo'lsa ham, lekin turk o'sha iftaliylarning shon shuhrati qancha asrlargacha davom etdi. Iftaliylar qudratli va ulkan davlat barpo etdilar. Uning hududlari Kushon davlati hududlaridan ham katta edi. Iftaliylar Eron sosoniylarining harbiy qudratini sindira oldilar. Sosoniylarning sharqqa yurishlari iftaliylarning qarshiligi tufayli to'xtadi. Ular Eron shohlarining ichki siyosatiga bemalol aralasha olganlar. Shuningdek, taxt vorisini saylashda ham qisman ularning hissasi bo'lgan. Iftallarni boya aytdik, o'sha boshqaruvchi yoki yetakchi asosçı halkı uşa Türkiye illetler bulgan deyip bunu hem ispatlaydıgan nimalar var. Baya etkendik uşa Xitay yılnamaları ularını şarktan kelgen uşa Altay tomondan deyip görsetse ikincisi isimler var da bana Akşun var ismini Farsi isim deydi lekin kadınki Türkçe Aksun Gur yani Akşun Kar degan kuş namı bilen atılgen Burgut Sumanlar şunda deyip atagen deyişadı. Yana Kun Khan degan hukmdori ismi uchraydi. Kun masalan xalq degan xon, xalqning, elning xoni, el xon degan ma'noda to'g'ri keladi. Keyin ularning o'zlarining Eftal Abdal nomi ham turkicha bo'lishi bilan birga shunday deb qarashlar bor aslida. O'zlarining tangalarida bular Alxon deb tangalarga nima qiladi? Ya'ni Eftal degan so'zni tushirmasdan o'sha Baxtricha yozuvli, Pahlavicha, Hindcha yozuvli tangalarda Alxon, Alxona degan so'zlar bilan nima qiladi? Buning ma'nosi tarjimasi qizil xon bo'ladi. Mana ol degani ol rang, alvon rang deganga o'xshab qizil xonlar. Ya'ni nega qizil xon? Xonlar boya iftaliylar xonlarning bir tarmog'i deb aytgan edik qadimgidan. Xonlarda umuman qadimgi turklarda o'sha xalqlarning, elatlarning yashash joyiga qarab, davlatlar bo'lsa ham, geografik joylashuviga ko'ra nomlashgan. Oq, qora, ko'k, qizil degan nomlar berishgan. Ol deganda oq mang'it deganda, oq saroy deganda yo'q, yoki ko'k qora mang'it deganda bu degani oq g'arbni anglatgan, ya'ni kun botar tomonni, ko'k sharqni, qora shimolni va qizil janubni anglatgan. Bular Olxon deganda o'zini qizil xon deb tangalarga, ya'ni janubdagi xon deb nima qilgan degan qarashlar bor. Bularni forslar Karmir Xiyon deb yozgan. Bu ularning tilida qirmizi xon, qizil xon degani. Yoki bir qismini oq xon deyishgan. Sveta xon, Svet xon deb aytishadi Iron manbalarida. Hindlar uni Sveta xona dedi. Hindlar bilan ironliklar qadimdan bir tilda xalq bular, ya'ni yaqin qarindosh. Oq deganini ular Svet, Svet deb aytishgan. Svet. Demak, oq xonlar va qizil xonlar bu yerga ikkita tarmoq bo'lib kirib kelgan iftaliylar davrida. Ular bir etnik tomlardan bittasi shu, keyin yana boshqa tomondan bu turkiy negizga ega, ya'ni Olxon degani. Ular kengayib 50 yildan keyin Hindistonga yetib boryapti-da, o'zini Hindistonning bir qismini qo'shib olyapti. U yerda To'raman degan hukmdor bo'lyapti. To'raman degan hukmdorning ismi ham turkicha, ya'ni deb qaraladi. Mana turkiy xalqlarda To'raman degan kishi ismlariga duch kelamiz. To'ra degani qonun, tuzuk. Man degan egasi, qonun egasi, hukmdor deganda bunday olganda qonunni nazorat qiluvchi, tartibga soluvchi degan ma'noda. Uning o'g'li ham Mihrakula deydi, 530-yillarda yashagan. U poytaxtni hatto o'sha Hindistonning Dehligacha yaqin shaharlarida o'zining poytaxtini o'rnatgan bir hukmdor, boshqaruvchi. Mihrakula deganda ham bu yerda Mihr, Mitra, ya'ni Avesto ironiy tillarga xos quyosh, qul, kulani qul deb aytiladi, ya'ni quyoshning, ya'ni tangri quli, xudoy quli deganga o'xshash ismda, endi bu qadimgi varianti. Ya'ni bu yerda turkiy va ironiy madaniyatning o'zaro uzviylashib, aralashib qorishganini ko'ramiz, ham boshqaruvda, ham tilda, ham yozuvda. Iftaliylar davrida shaharlar ravnaq topib, ularning ahamiyati ortib bordi. Aholining asosiy qismi dehqonchilik bilan mashg'ul bo'lib, qolgan qismi esa ko'chmanchi chorvachilik bilan shug'ullangan. Iftaliylarning ko'pchiligi mahalliy aholi bilan aralashib, o'troq turmush tarziga o'tgan hamda shahar hayotini o'zlashtirganlar. Shundan boshlab ularda shaharsozlik kuchayib borgan. Shu paytgacha iftaliy deymiz, uning san'ati o'ziga yarasha san'ati qanaqa, iftaliy san'atiga xos buyumlar, madaniyat, turmush yusini qanaqa bo'lgan degan narsa haligacha to'laqonli yoritilmagan. Sababi kam o'rganilgan, manbalar yaxshi tahlil qilinmaganligi uchun iftaliylar haqida bugungi o'zbek
kitobxoni o'quvchisi tomoshabinlar to'liq tasavvurga ega emas. Hatto o'zi olimlarimiz ham bu haqda ko'p tasavvurga ega emas. Sababi bu mavzuni qiyin deydi. Lekin bizni keyingi yillarda olib borgan, umuman bir nechta olib borgan tadqiqotlarni ham izlanish bir solishtirgan holatda shu xulosaga keldikki, eftalilarni moddiy madaniyatida, mana tasviriy san'atida, tashqi qiyofasida, kiyimida Ashina turklari ham turk xoqonligining aholisidan uncha katta farq qilmagan. To'g'ri, o'ziga xos usullari, soch turmaklari bor, lekin qiyofa o'sha ozgina ko'zi qisiq, muncha soqolsizroq insonlar tasvirini ko'ramiz. Mana bolalik tepa deymiz. O'sha Surxondaryo hududidan topilgan rasmlarni eftaliylar davrida chizilgan eftaliy boshqaruvchilar toifalarining rasmlar deb aytishadi. Yana tangalarda ham o'shanaqa qiyofalarni ko'ryapmiz. Mana o'sha uzun sochli hukmdor tasvirlari bor, ko'zi ozgina qisiq, bodom simon ko'zli yoki biroz nima yaltoq, dumaloq yuzli hukmdorni ko'ramiz. Keyin Hindistonda ko'plab haykallari topilgan, Hindga ham, Forsga ham o'xshamaydigan, birmuncha Markaziy Osiyoning ko'chmanchi xalqlariga o'xshab ketadigan eftaliylar qiyofalarini ko'ramiz. Endi bular hammasi nisbatan nisbiy, ya'ni aynan eftaliyga tegishli, tegishli emas deb tortishiladi-yu, lekin eftaliylarning aynan qanday bo'lganligini ko'rsatadigan juda ham ishonchli manbalar bor. Bular Xitoy yilnomalari. Xitoyliklar eftaliylarni masalan, shunday odat bo'lganki, Xitoyga kim elchi borsa, qaysi davlatdan o'sha elchilarni yonidagi savdogarlar bo'lsin, Xitoy chegarasida o'tayotgan paytda ular o'sha nazorat punktlarida o'tkazayotganda rasmlarini chizishgan. Rasmlarini chizib, o'sha kishilar yana qaytib chiqayotganda paytda o'sha rasmiga qarab tanib, o'zimi boshqami o'rniga biroq almashib qolmadimi, shuni ismlarini yozib olib, qayerdan, qaysi davlatdan kelgan, yoshi nechada, hammasini tasvirlab o'sha rasmga qarab yana chiqarib yuborishgan. Tasavvur qiling. Bugungi zamonaviy nimada ishlatiladigan usullarni o'sha paytda bundan 1.5 yil oldin ham Xitoyliklar qo'llagan. Katta bir sivilizatsiyada bu. O'sha rasmlarda eftal dedi, turk dedi, hind, fors hammasi rasmlarini keltirgan. Shu rasmlarga qarasak, eftaliylar bu bizni mana shu O'rta Osiyo xalqlarining qiyofasiga, tashqi ko'rinishi juda o'xshash keladi. Ya'ni turk xoqonligining boshqaruvchilardan toifasidan unchalik uzoq emas. O'zbekistondagi haykallarni solishtirsangiz, O'zbekistondan topilgan bolalik tepa rasmlarini solishtirsangiz, hammasida umumiy bir manzarani ko'ramiz. Mana bular eftaliylar deb ayta olamiz. Hattoki qabrlar bor bo'lma, katta-katta xonalar qilib eftaliylarni birorta asilzodasi o'lgan bo'lsa, o'sha yoki birorta turk asilzodasi yoki Xitoy shunda kelgan elchilar uni hayotida ko'rgan kechirganlarni devorga, toshga, marmar toshlarga bular xitoyliklar o'yib, o'sha xalqlarni, bazmlarini, urf-odatlarini ko'rishini, yashash tarzini aks ettirganda, ana shu rasmlarda ham ko'ramiz eftaliylar nima? Birmuncha o'sha Iron, Hind dunyosidan ajralib turadi, hatto Xitoylardan ham, hatto Yevropalik, o'sha Vizantiyaliklardan ham, demak Markaziy Osiyodan xalqlardan bir uzoq emas bir manzaraga duch kelamiz. O'rta Osiyo xalqlarini ilk o'rta asrlar moddiy madaniyatini o'rganish uchun biz 5-8 asrlar, ya'ni arablargacha bo'lgan davrni hisobga olishimiz kerak. Endi bu yerda yodgorliklarning topilishi, masalan, Lazar Izraelovich Albom tomonidan o'rganilgan Bolaliq tepa yodgorligi, Angor tumanida joylashgan Bolaliq tepa, ularni hozir ham san'atshunoslik institutlarining xodimlari o'rganishyapti. Surxon vohasida joylashgan ilk o'rta asrlar madaniyatini aks ettiruvchi nihoyatda ko'plab inshootlar, qurilish inshootlari, arxitektura inshootlari mavjud. Mana shunday inshootlardan, topilmalardan biri o'sha Angor tumanidagi Bolaliq tepa yodgorligi. Bolaliq tepa yodgorligi bu ko'shklar hisoblanadi.
yoki Sherobod hududidan Nondahana tog' qoyasini ustida qurilgan Tavka qo'rg'oni. Bularni hammasidan devoriy suratlar topilgan. Eftallar foydalangan alifbo Baqtriy alifbosi asosida shakllangan bo'lib, 25 harfdan iborat bo'lgan. Ular ichki va tashqi savdo munosabatlarida dastavval Sosoniy hukmdorlarining tangalaridan foydalanganlar. Keyinchalik Buxoro, Poykand, Naqshab, Samarqand va Xorazmda mahalliy hokimlar tomonidan chiqarilgan tangalar ham ichki savdoda keng muomalada bo'lgan. Eftaliklarning buyumlari qanaqa deymiz? Mana ayrim o'sha sopol idishlarida nisbatan soddalik, o'sha ko'chmanchilarga xos ananalar, keyin eftaliklarning shaharchiligi, eftaliklar kumush marosimlari, eftaliklarning nima deydi, kiyimlar yoki ulardan qolgan qurol-yarog'lar, temir buyumlar hammasiga qarasangiz, o'sha Markaziy Osiyo xalqlari, ayniqsa o'sha Markaziy Osiyo shimoli-sharqiy qismi, Oltoy dunyosiga xos udumlardan, o'sha ananalardan juda ham katta farq ko'rmaymiz. Mana Aydodi Qurbanov degan bir turkman olim, turkmanistonlik olim, o'sha Germaniyada bir 10 yilcha bo'lib eftaliklarning tarixini yozdi. Bu bo'yicha doktorlik dissertatsiyasi yoqladi. Yuzlab rasmlarni qo'ydi, solishtirgan holda eftaliklarni aynan o'sha Oltoy dunyosiga va bir muddat Hind va Sharq Iron dunyosiga xos ananalarni qorishtirgan bir murakkab bir madaniyatga ega bo'lgan xalq ekanligini nima qildi? Shunday fikrlar aytilgan edi, u buni umumlashtirib bir umumiy fikrga keldi. Yoki bu bo'yicha doktorlik ish yozgan Tojikistonlik Isomatov degan tarixchi ham ancha-muncha yaqin yillarda tadqiqotlar olib bordi, lekin ko'proq u yerda biroz bir yoqlama yondashuv bo'lib, eftaliklarni o'sha tojik davlatchiligiga tegishli boshqalarga unchalik aloqasi yo'qday ko'rsatdi yoki Pomir tarafdan asosan ular kelib chiqishini izladi, lekin biz qanday qilib o'sha Xitoy yildnomalari, koreys manbalarida eftaliklar haqida ma'lumotlar bo'lib tursa-da, biz ulardan ko'z yumgan holda bo'ldi, bular Pomir Badaxshon xalqi, u yoqdan daryog'i yo'q deb turib bo'lmay ayta olmaymiz. Sababi yozma manbalarda qaynab turibdi-da bu ma'lumotlar. Ko'z yummas kerak, haqiqatga obyektiv qarash kerak. Faqatgina boshqa olimlarning aytgandek, faqat eftaliklar bular turkiy bo'lgan, boshqa nimasi aloqasi yo'q degan qarash ham aslida noto'g'ri. Bular bu boya aytdim-ku, ba'zi xalqlar shunday bo'ladiki, ba'zi davlatlar, sulolalar uylangan yoki ota-ona otasi qaysi bir elatdan, onasi qaysi boshqa elatdan bo'lishiga qarab ham shunaqa siyosat yuritadiki, hamma xalqlarni o'sha aralash qo'shni yashaydigan xalqlarni madaniyatini biriktirib yubora oladi. Shunaqa bir tizim yaratishga harakat qilaman. Shuning uchun eftaliklardan bitta, yagona faqatgina bitta elatga tegishli bir tarixni, madaniyatni izlash noto'g'ri bo'ladi. Buni o'sha Markaziy Osiyo xalqlariga xos bir an'ananing bir yorqin ko'rinishi deb qarash kerak. Sintezlashgan madaniyat degan yoki o'sha bir sulola deb hattoki qarash kerak. Davlatchiligi deganda ham mana shu turkiy, ironiy, hind hattoki an'analarni biriktirib, qorishtirib yuborgan bir davlat sulola sifatida talqin kerak qilish kerak. Eftaliklar haqida tadqiqotlar o'zimizda ham bitta ikkita bo'layapti. Faqat mana bizning shogirdimiz, mana Jahongir degan yigit eftaliklarning Markaziy Osiyo davlatchiligida tutgan o'rni mavzusida yaqinda dissertatsiyasini yoqlaydi. O'zim masalan bir nechta maqolalar yozdim. Mana 3 yildan beri eftaliklarning etnik tarixi degan kitob yozib tayyorlab qo'yganman, haligacha chiqara olmadim. Sababi har kun, hafta sayin yangi ma'lumotlar chiqib qoladi. Qaysidir bir hind olimi bu bo'yicha tadqiqot olib borayotgan bo'ladi. Qaysidir hatto Ispaniyada bir ayol kishi Nuriya bir narsa dedi. O'sha ana qilyapti. Eftaliklarning tili, boshqa masalalarda yondashib, buni o'sha qadimgi Oltoy xalqlariga xos degan tezislar fikrida ilgari suryap, kengroq yoyishga harakat qilyapti. Yevropada ham bunday yondashuvlar bor. Ularni aytgan maqollarini, yozgan maqollarini o'qimasdan turib, ularni undan oldingi aytilgan fikrlarni to'liq to'g'ri noto'g'riligini aniqlamasdan turib bu kitobni birdan nashr qilib bo'lmaydi. Eftaliklarning ko'pchilik e'tibor bermagan bitta narsasini yozdim. Eftaliklarda mana Turk xoqonligi, Qoraxoniylardan yetakchi urug'larni bilamiz. Qaysi Ashila deymiz, Qoraxoniylarda Chigil, Yog'ma, Qarluq deymiz, Saljuqiylarda O'g'uz urug'lari deymiz. Eftaliklarda kimlar? Eftaliklarning hamma urug'larini manbalarda, tadqiqotlarda sanalganlarini
bir atrofga bir nimaga joylaganimda ularning 10 taga yaqin urug'i bo'lgan ekan. Bittasi asosiy yetakchi urug' Abdal, ya'ni Xun degan bir tarmoq, Xunlarning bir janubiy tarmog'i deb tasavvur qiling. Ularning bitta yetakchisi Abdal, bular butun sulolalarning nomiga ham aylanib ketdi, Eftal bo'lib. Keyin bularning ichida Qarluq degan guruhi bor. Hozir ham O'zbekistonda Qarluq degan qishloqlarni ko'p ko'ramiz. 19-asr, 20-asrning boshlari o'zbeklarning yetakchi urug'laridan bittasi Qarluqlar edi. İkincisi halaj dedi. Halajlarning, iftalilarning urug'i ekanligini, tarmog'i ekanligini arablar urug'i berib yozadi. Mana iftal haytallarning dedi. Kanjina turklari va halajlar degan ikkita urug'i bor dedi. Halajlar iftallarning bir tarmog'i deb yozadi. Halajlar bugun kim? Bular Iranda yashaydi bir 200 mingga yaqin aholi. Qadimgi bir turkiy tilni saqlab qolgan. Boshqa umuman Urxun bitiklarining tilidan ham qadimiyroq bir tilni saqlab qolgan. Bir qarasangiz o'zbekchaga, bir qarasangiz ozarbayjonchaga ham yaqin o'xshab ketadi. Bir qara eshitib ko'rganda, masalan, turkiy hollar 2, 2 sonni 2 desa, 9 ni 9 desa, yo 9 desa turkchalab, ular ham xuddi o'zbeklarda 9 2 qilib boyagi nima qilib aytiradi. Keyin ba'zi nimalarga qarab aynan o'zbekcha deb shu so'zlar bor deb qolamiz. Xalashlarda sabab masalan turkiy tilda ko'pida unli bilan boshlanadigan masalan ürkak dedi, hürkak deymiz. Ukuz dedi, hukuz deymiz. Bizga o'xshab, ya'ni a yoki u unlilarning oldiga he qo'shib yasash qadim an'anasi bularda ham saqlanib qolgan. 555-yilda eftalilarning turklar bilan birinchi to'qnashuvi yuz berdi. 562-yilda esa forslar bilan turklarning eftallarga qarshi ittifoqi eftalilar ustidan g'alaba qozondi. 563-565-yillarda turklar Xusrafning Balxga hujumi yordamida eftallarga zarba berdi. Shohnomada yozilishicha, jang Buxoro yaqinida bo'lib o'tgan. Aynan mazkur yil Eftallar davlatining qulash yili hisoblanadi. Shunga qaramasdan, Eftalilar davlatining dovrug'i, ularning madaniyati bugungi kunga qadar tarix sahnasida chuqur iz qoldirdi.